Mana oylab yotgan mashinani ko'rasizlarmi? Haqiqiy mana o'rgimchi inib yotibdi hamma yog'i mana. Mana mashina nomerini ko'rsata olmayman sizlarga mana. Yotgan mashina ekan rostigasi mana qaranglar. Voy, gazi ham bor ekan, qoyil mana. Mana qaranglar. Oldi chastlari xullas bitta almashgan endi qancha vaqt yotgan bu mashina. Yaltirlab turibdi mana bu qismlari. Ko'rasizlarmi? Mana qaranglar, chang. Kim biladi nima mashina bu? Va nima mashinani ходовой части? Topinglar. Qani variant sizlarga. Oo. Okey, gap bo'lishi mumkin emas lekin.